oksidlanish daraja 23 test qaysi javobdagi zarrachalarda fosforning oksidlanish darajasi ortib boradi a fosfat anioni demak anionu, bu, a varianti tahlil qilib chiqamiz fosfat anioni bu PO4 3 uch minus bu yerda plyus besh bo'ladi fosfor fosfor uch xlorid p xlor 3 uc. plyus uch bo'ladi fosfor A 3 bo'ladi fosfor fosfit kislota fosfit kislotani strukturasini yozaman chunki boshqacharoq ozgina demak mana bunaqa ko'rinishda uch p uch lekin bitta vodorod to'g'ridan to'g'ri fosforga bog'langan bu yerda vodorodni elektr manfiyligi ikkiyu ikki fosforniki ikkiyu o'n to'qqiz ozgina bo'lsa ham vodorod katta demak mana bu kislorodlar fosfordan elektron tortadi elektronlarni o'z tomonga tortadi natijada bu yerda plyus to'rt vodorod bilan plus 5 bo'ladi yoki vodorodni hisobga olmasak plus 4 bo'ladi agar vodorodni hisobga olmasak ya'ni briburgi. Briburgi elektron, a, medium, bir biriga juda ham yaqin bo'lganligi uchun elektr manfiyligi bir biridan elektron olmaydi ham bermaydi ham deb hisobga olsak bo'ladi chunki juda ham yaqin elektr manfiyliklari bir biriga yoki vodorod ozgina kat kattaligini hisobga olsak ham bo'ladi demak b bu yerda plyus beshdan 3 uchga o'tdi keyin yana plyus to'rtga o'tdi to'g'ri kelmaydi chunki faqat ortib borish tartibida emas ortib boradi deyapti de, kamaygan plus uchdan 5 beshdan plus uchga o'tyapti de. a variant to'g'ri kelmadi o'shanin uchun b variant en yani tahlil qilamiz fosfor uch oksidi p 2 o 3 minus ikki kislorod fosfor esa 3 uch endi natriy fosfit natriy fosfit natriy 2 HPO3 bo'ladi bu yerda fosfor o'sha 4 ni olishimiz mumkin mana bu yerdagi Xo'p. endi keyingi modda bu fosfin pH3. demak buni 0 deb bu, hisoblashimiz ham mumkin ikkalasini e, ham demak a, elektron juda ham siljimaydi qaysidir element tomonga chunki juda yaqin elektr manfiyliklari demak plyus uchdan plyus to'rtga o'tdi keyin nolga tushdi o'sha uchun to'g'ri kelmaydi ho'p s variant kalsiy fasfid demak kalsiy uch p ikki plyus demak minus uch fosfor plyus ikki kalsiy natriy fosfit demak tepada yozdik natriy fosfit natriy ikki ash bo uch nima uchun bu yerda vodorod bor natriy gidrofasfit deb aytmaymiz chunki mana bu strukturada bu ikki asosli ikkita vodorodga almashgan paytda de fosfit deyiladi chunki bu vodorod almashinmaydi o'zi o'shaning uchun natriy fasfit mana shunday yoziladi natriy ikki ash bo uch bu kislotali tuzim kislotali tuz emas ya'ni nordon tuz emas o'rta tuz bu natriy fosfit ho'p plyus to'rt fosfat anyoni fosfat anyonni ham tepada yozganmiz demak uch minulyus besh minus, uh, minus uchdan plyus to'rtga o'tyapti 4 plyus to'rtdan 5 beshga o'tyapti demak ortyapti d variant fosfat kislota H3 PO4 to'rt plyus besh bo'ladi fosfat kislotada natriy fosfit demak natriy 2 ash p o uch plyus to'rt bo'ladi pasaydi уже xato fosfit fosfor uch oksidi p 2 o 3 plyus uch minus ikki kislorod demak bu ham xato faqat to'g'ri javob s variant bo'lyapti c variant kalsiy fosfit kalsiy fosfid Natrifasfit, 3 f 4 f 2 anion. Iac, ja, variant.